Gitme. Eshitib ancha siqildim. Gidersen Xudo shifo bersin. dilerim. Nima haqida gapirayotganingizni tushunmadim, Sulton xonim. Hayzdan qolibsan. Bırakıp gitme bir yere. Hech ham xafa bo'lma. Gidersen unutursun. Oxir oqibat hammamizni boshimizga tushadigan narsa. Yo, Xudo. Hammaning xabari bor deb o'ylagandim, Mehrimon. Yılmaz güneşli. Nega chashmayapti, Sumbul? Xo'p bo'ladi, Sulton xonim. Ko'nglini olib tasalli berish kerak. Ehtiyot bo'ling, Sulton xonim. Ayol kishining his tuyg'ulari bilan o'ynash juda xavfli. Ayniqsa bu ayol Hurram Sulton bo'lsa. Xavotir olma, yaxshi. Axir bu voqea hayotimda hech nimani o'zgartirmaydi-ku. Bu baharda gidilmez, yağmurlarda gidilmez. Aslında hiç gidilmez.